بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى siz bilan bizni o'zini to'g'ri yo'lga hidoyat qilsin. Ilm talabida qilayotgan sa'y harakatlarimizni dargohida maqbul amallardan qilsin. Internet tarmoqlarida faoliyat olib borayotgan birodarlarimizning tashabbusi taklifi bilan bu murojaatni sizlarga taqdim qilmoqchimiz. Shu kungacha bizning mavizalarimizni internetga musulmon birodarlarimiz yuklab kelishgan. Ularning kimligi, qayerdanligi bizga ma'lum bo'lmagan, hozir ham ma'lum emas. Ularga hech qanday munosabat bildirmaganmiz. Modomiki maqsadi Allohning rizosimi, Robbimiz ajrini komil qilib bersin. Ammo oxirgi vaqtga kelib domla falonchiga atvet qildi. Yoki falonchiga falon dedi, qabiladagi videolar ko'payib qoldi. Ana shunday videolarni tayyorlagan kishilar ma'ruzani to'lig'icha olmasdan bir qismini qirqib, kontekstdan chiqarib olib, o'sha chiqarib olgan qismini o'zi xohlagan o'rinda ishlatdi. Bunga bizdan hech kim ruxsat so'ragani yo'q. Buni kimdir yaxshi niyatda qildi. Yana kimdir beparvolik bilan, bilmagan holida shunday yo'l tutib, beqasd tushunmovchiliklarga sabab bo'ldi. Ma'ruzadan bu suratda foydalanishlik to'g'ri emasligini hamma biladi. Bu narsaga biz ham rozi emasmiz. Yana ayrim kishilar domlaning rasmiy kanali, rasmiy sayti, domlaning profili degan nom bilan ish yuritishdi. Vaholanki bizni shu kungacha bironta kanalimiz ham, profilimiz ham internetda yo'q edi. Shaxsan o'zimiz internetda faoliyat yurgizmaganmiz. Faqat ilm nuri saytini egalari bizning ijozatimiz bilan ish yuritib kelishayotgan edi. Shunga o'xshagan tushunmovchilik, ko'ngilsizlik va tartibsizliklarni yo'qotish maqsadida ilm nuri saytini boshqarayotgan birodarlarimiz ma'ruzalarimizni YouTube platformasiga va boshqa tarmoqlarga tartib bilan yuklash niyatida ekanini bizga bildirishdi. Bunga roziligimizni bildirdik. Alloh subhanahu va taolo barchamizni o'zi rozi bo'lgan yo'lga hidoyat qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.